O'zbek showbiz haqida nima deyolas? Men intervyuchimisan? Yo'q. Intervyuchimisan? Yo'q, qiziqayapman prosta. Showbiznesda qiziq narsa qolmagan. Showbiznesda ikkita farishta bor. Aha. Bittasi yomon farishta. İkincisi yaxshi farishta. Yomon farishta yerga dumalab qo'shiqda aytdi, "Endi prezident bo'laman" deb kuydirapti odamlar. Yaxshi farishta hammani hasharga chaqirib, yig'lab chaqiryapti. Tushundingmi? Kimdi ular? Ishing emas. 600 bilan kimligi. Tushundingmi? Show biznesga aralashma. Rahmat. San'atni o'rnini yeyish uchun temirdan tish kerak. Keng katta ko'z kerak. Tushundingmi? Tushundim. Tirnoq ishingni qildir. Bir. Show biznesga sari qo'shilmagan qolgan bitta. Yana qo'shilib o'tirma hamma joyda bulg'ab. Bizda bitta nasafi degan yetadi, sariq pishak. Ikkita bo'lasidan keyin. Xalq qaysinga kuyadi keyin. Bachchalar. Ana hal mammayni qizi zo'r chiroyli bo'libdi-da, diyallarga bir ko'rish kerak deshami. Ya tog'a assalomu alaykum. Ay, Ergash qanaysan? Zo'rmisiz? Yaxshi. Kechasi tinmadingiz? Ayni yoshligida endi. Ha, yashang, yashang. O'ting. Yaman choy. Mayli. Ha. Bu tog'am yoshligida mes qishloqda ko'rib qo'ydi-dami? Sayblo! Tabriklay! Mosbetdan kecha Italiyaga qo'yuvdik 1-6 KFC'ga. Ey, tog'ajon, pulni ko'rsat, sayfir, pulni ko'rsat. Italiya etardimi? Italiya etardi, tog'a, etardi. Mana ta. Rom. Nego. Shuncha yetdinglar. Mosbetda. Rom. Odamlar jalb qilibdi. Ko'p reklama qilmanglar deb. Haytirichilikni qilishimiz kerak. Ma. Tirichiling ma. Menga bering. Biroqba. Ustozning haqqi bu. Tushundingmi? Kim o'rgatgan mosbet? Siz. Rahmat, rahmat sizga. Tushundingmi? Rahmat, rahmat. Davay. Gaplash. Men ketdim. Men senga aytdim, tog'imga aytmaylikdim. Barib pulni olib ketdik-ku. Ey, ustozimiz bo'ladi. Kerak bo'lsa hamma pulni beraman. Qo'rqma, ustoz.